Do'stlar, yaxshimisizlar? Mana svarka apparatimiz, Makita svarka apparatimiz kontashnik. Qana ishlashi va qana svarka qilishini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana ligirovkaga kelsak, ligirovkasiga kelsak, mana bunisida o'zgartirsa bo'laveradi. Mana bunisida 0.8 da turibdi. Birli и svarka apparatga qo'ysa bo'laveradi. Bemalol mana ligirovka qilsa, bemalol ko'paytirib, pasaytirib, mana bunda simni qanchalik tez kelishi и sekin kelishini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Mana. Mana tayyorlab qo'yganman. Mana. Mana quyishi. Endi biz uni hozir kaskan taqib qo'ysam. Mana bemalol qanaqa quyishigacha o'rgatib nima qilsam bo'ladi. Mana. Mana hech qanaqa shlak bo'lmaydi. Yuqqa listlarga ham bemalol qo'yib ko'rsa bo'laveradi.